Jizzax Paxtakor qo'y bozoridan aloqaga chiqamiz. Nechi pul qilishyapti ekan bu ina bolalar? Nechi pul bo'ldi sigir emas? 21,5 sigir olishibdi. Oldi bozor narxini ko'rdingmi? 1 million bo'lganda ham 5 million olsam, men sizning yoningizga yer bermayapman aka. Baraka top desangiz. Aka, Nechi pul so'rayapsiz? 5 million olsam mana shu to'rtta. To'rtovini, ha? Ha. Mard bo'lib. Nechi million qilishyapti uni? Assalomu alaykum. Nechi million qilishyapti? Qaysi Hojivohmikimi? 306 Lado, stoyankadan oling, moshin chiqib ketdi. 306 Lado, stoyankadan oling, moshin chiqib ketdi. YouTube'ga ham qo'yib yuboraylik. 1 milliondan. Soni nechta? Soni nechta soni? 45 ta. Доставка si ichida. Доставка si ichida. Qayergacha? Butun O'zbekiston? Kadastr bo'lsa bo'ldi. Telefoningizni ayting, YouTube'ga ham qo'yib yuboraylik. 99lik 621 0900. 0900 ha? Mashalloh. Zo'r. Bor bo'lsa bo'ldi de. Ha, yo'q shu. Uyini kadastr. Dehqonchilik, ha? Dehqonchilik. 4 milliondan beraman debdilar. Erkak irg'och farqi yo'q. Bozoringiz bersa. Rahmat. O, barakasini bersin. Qaysini sotdingiz, baba? Oldingizmi? Qaysi biri? Aka, qaysi bo'ldi? Nechi pul bo'ldi? Ina bola, ha? Ina bola 6 million bo'ldi. Nechi pul qildi qo'zilarni, aka? Mana shu ushlagan ekan 6 million aka. 3 milliondan, ha? Erkakmi? Irg'och, ha? Zo'r ekan qo'zilar. 6 million. Nechi pul qildingiz bularni? 5,5 berasizmi aka, mana bu juda. 25,5 million. Nechi puldan bu? 3,5. 3,5. Erkakmi? Nechi pul qildi bularni, aka? 38 dan. Sog'liqchilarimiz. Qo'zilar nechi pul qildi qo'zilar? Mashinada keldim. Buni birga ketamiz. Nechi pul qo'zilar? 2 million 600 qildi. Ha? 2 million 450 qildi. Irg'och, ha? Ha. Bunisinichi? Bu 1,5 qildi, cho'loq. Cho'loq, ha? 1,5. Nechi pul so'rayapsiz bularni? 29. Bittasinimi? Shu ikkovini? Erkakmi? Erkak, oltitasi erkak, bitta irg'ach. Ketdimi? Nechaga? Nechi pulda? 29 dan sotdik. O, sotdingizmi? Erkakmi? 2 million 900 mingdan. Instagramga chiqmaysizmi? Chiqamiz. Mendan o'nmas. Bormi? Siz? 11 bilan 550 ming, 1 million 650 mingdan. Yaxshi bo'lgan shu qo'zilar, sog'liqchalar. Bular nechi pul so'radi, baba? Assalomu alaykum. To'rtta erkak, bitta urg'och. Nechi pul so'radi bozor? O'zingiz so'rang, dala bitadi. Ya, men video qilyapman. Nechi pul so'radi bozor? 2 milliondan so'radi. 2 milliondan. Irg'achinichi? Bir joyda, Bir joyda 5 ov, ha? Beshovini bir yerda qildi. 2 milliondan. Bermabdilar. Nechi pul qilyapsiz ikkovini? 32. Erkakmi? Irg'och, ha? To'rt. Nechi pul qildi buni, Ahmad? Erkak. Ikkovi, ha? Aka, bozor qilgan. Nechi pul so'radingiz ikkita katta? Sog'liqchami? 2 million 400 mingdan. Bularni kichkinachalarnichi? Bular har xil so'rayapti. Qo'chqachasini 16 so'radim, qo'chqachasini. Ha. 15 ta so'radi. So'radi, ha, bozoringiz bersin. Nechi puldan qildi bular? Ularni 23 dan qildi. Sog'liqmi? Ikkita erkak, uchta sog'liq. 23 dan qilibdi. Nechi puldan so'yib berasiz? Qaysi bo'ldi, aka? Nechi pul bo'ldi? 4 million? Aka. 4 million bo'ldi, sog'liqchamiz. Doktorga o'zimizga tushadi, do'stlikka olib ketamiz biz uni. O'zi qayerda turasiz? Sarkizm. Siroj kursdoshim bo'lmagan. Qo'y jiyan. Nechi pul? 3 million 800 ming. 800 ming. Begona bo'lmas ekansiz. Bering. Yaxshi bo'lib. Sog'liqchi. Bo'ladi. Mushtiga narsachi qo'y buni. Qo'y buni. Nechi pulga? Qaysini aka? 5 millionga. Ikkovini? 2,5dan a? 24 ga 26. 24 ga 26. Bering. Bitta qo'chqorcha, bitta sog'liqcha. Qaysini? Ye. Alaykum assalom. Qalaysiz? Nechi pul qilyapsan? Sanga? Mana ikkovi? 9 million 600 ming. 9 million 600 ming so'm. Yo'qmi unga? Yo'q. Ha, 90 98 sekin o'tib beramiz. Ha, 200 mingga talashyapsiz ekanlar. Nechi pul qilyapsiz? Qaysini? To'rtovini? Nechi puldan? 8,5 dan yo'q qo'chqorlarimiz. Nechi pul qildi buni aka? 8,5 ming ikkalasi. Ikkovini ha? Sog'liqchilar ha? Ikkovi hammi? O, 8,5 qilyapti ikkita qo'chqorcha. 100 ming o'tib bering. Yurib so'rang bir qadam bo'lsa ham. Qaysi birini? Mana egizda. 10 ga 100 ming o'tasiz. Yurib so'rang. Bittaga bitta aka shu bo'yicha jasad uchun 10 million so'm. Baraka solsin. Rozi Bergan uzoq ozgina yo'l.